Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qon shahridan bo'lgan narsalar do'stlar. Endi hozir mana buni ustini ham ko'rsataylik kattasini. Mana. Buni maytdan addena qilib to'qilganlari ham bor. Ular endi bilmayman qanaqangi yuradi, lekin bu toza turkiyani ipidan to'qilgan do'stlar. Ko'ryapman, mana o'zim yumshoq mazza qilib balaga kiydiradigan do'stlar. Kimga kerak bo'lsa mana shu narsalar bor. Keyin mana narsalar ham bor. Bulardan o'z chiqmayapti ekanu, lekin bular ham bor ekan hozircha. 14 ming so'mdan ekan bular. Jiletkachalar. Bu ham xuddi shuni ipidan. Toza iplar mana. Kimga kerak bo'lsa zakaz bersalaring chiroyli qilib chiqarib berib tura olaradi, do'stlar. Ekranda ostida nomer, do'stlar. Telegram guruhimizga ham o'tib obuna bo'lsalaring barcha narsalarga yetkazib beramiz sizlarga. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.